الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم أهل الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كحمد بسن يرتكن رب مزجش قرآن در مزبسن sizga bizga nasib bo'layotgan Allohim berayotgan hidoyatni bardavom aylasin, bunda sobit etsin. Undagi ajrlar, savoblardan Allohim bizni va bizdan avval o'tgan iymonda sobit bo'lgan mu'minlarni, mu'minotlarni bahravar aylasin. Berayotgan hayoti, berayotgan umri va berayotgan sizga bizga berayotgan bebaho ne'matlari, benazir ne'metlerini Allah'ım ziyade etsin. Bundan yeb içip özüge şükür getirişini nasip etsin. Muhterem azizler, bendesini şükür etişini ve bendesini hamd etişini Allah'ım teklif etken. Teklif etken. Şükür etkin benden degen. Endi ming afsus, şükür sözü hem şükranelik atamasa hem meynavatçilike eğlendir yaptı adamla. Bu adamla fakat şükürge başlaydı diyemdi. İman şükürünü takaza kılar. Hem cemiyette, hem tizinde, hem zamanda. Hem padişahının hükmünü aslıdır. İman, iman. Nima u iymon qanaqa bo'ladi, u kishini qanaqa qilib qo'yadi iymon? Iymon birinchi odamni shukr keltirguvchi qilib qo'yadi. Uning aksi iymonsizlikning birinchi belgisi noshukrlik bo'ladi. Hech narsadan xursand emas u noshukr. Chunki iymon yo'q. Muhtaram azizlar, aytamizki, kitob aytadiki, Allohimni berayotgan ne'matlariga shukr keltirish, unga hamd sana o'qish mana shu iymonning belgisi va go'zal holatidir. Allohim iymonimizni qalblarimizda ziynatlab qo'ygin. Uni Allohim asrab avaylab dunyodan bexavf xatarsiz olib o'tish baxtini barchamizga nasib aylagin. Soniyan Hazrat payg'ambarimizga, Rasuli akram sallallohu alayhi va sallamga durud-i salavat ve salamlarımız bulsun. Çehariyarı ve safadan Allah'ım razı bulsun. Ötken alim ulemalarına Allah'ım rahmet etsin. Bu hutbelerimiz, cümadaki mavzular. Demek irtelep Bamdat. Bamdat'tan kegin mene cüm'a, yani asır. Hulles, muhteremezler, bu cüm'a, şembe, yakşembe, duşembe, mumun her günü ibadet kıladı. Mumun bittesinden boşasa ikincisine kırışadı. Bittesini kılıp koyup koganını terk etmeydi. Ve amellerde berdavam boladı. Allah'a tebarek ve teala amellerimizde berdavam kısın. Onu bizden kabul eylesin. Muhterem azizler, bugün nihayet de güzel, acayip mavzu. Köpünce hayalimizde hem, esimizde hem, bu mavzular bu masligi mumkin. Amallarning qabul bo'lish shartlari deb nomlanadi. Shundan biri eshitaylik. Allohi taborak va taolo bu va bu kabi mavzularni yuborayotgan ulamoni dunyo va oxiratini obod etsin. Muhtaram jamoat. Ma'lumki musulmon kishi Alloh taborak va taologa manzur bo'ladigan va uni rozi qiladigan amallarning barchasini go'zal holatda bajarishga harakat qiladi. An Ali radhiyallohu anhu qol: Kunna fi janazatin fi baqi'il gharqadi fa atana Rasulullah sallallohu alayhi wa sallam fa qa'ada wa qa'adna hawlahu wa ma'ahu mikhsaratun fa nakasa وينكت بمخصرته ثم قال ما منكم من أحد إلا ومقعده
ومقعده من الجنة ومقعده من النار قالوا يا رسول الله أفلا نتكل على كتابنا فقال أعملوا كل ميسر لما خلق له ثم أتم الحديث متفق عليه جلا مشهور حديث بو جلا مهم حديث حضرت علي كرم الله وجهه ايتدلر بقيع الغرقد ديگن قبرستانده جنازده اترگن ايدك Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ravzalarının yanında Baqi'a degen kabristan var. İçimizde mümkün ziyaret kılgenlerimiz var, korgenlerimiz var. Meneşette oturgen idik, cenaze bölgeti oldu. Hazreti Peygamberimiz gelip kaldılar, oturdular. Biz hem Resulullah'ın etraflarına varıp oturduk. Şundan kagen eken, ulema oturgen cöyge varıp, kagen adamlar varıp oturdu. Odamlar o'tirgan joyga ulamo kelib o'tirmaydi. Ulamo o'tirgan joyga odamlar ulamo o'tirgan joy joyini baland hisoblanadi. Hazrati payg'ambarimizning oldilariga o'tirdik. Hazrati janobning qo'llarida hassalari, asolari bor edi. Yerga urib ovozlarini pasaytirib dedilar. Barchangizni jannatdagi o'rindig'ingiz Cennetteki mekaniniz. Ya ki devzahtaki mekaniniz yazıp koyulgen dediler. Takdirde yazıp koyulgen böylerken kimliği kimliği. Bu cenneti bu. Saadet ahliden. Ya ki bu bedbaht bu. Devzahtı deyip yazıp koyulgen. Şunu ilan kovardılar. İlan kovarsalar. Ashab-ı ikramdan sual payda buldu ki Afela nettekilu ala kitabina Ey Allah'ın Resulü Kimnin devzahiyliği, kimnin cennetiyliği anık yazıp koyulgen bosa Biz onda ne meklemiz? Amel kılıp Şunu uzige suyanıp koyakamayız mı? Kızı savallara Tarihte bu neki savallar kubem kubem bogan Ne meklemiz onda amel kılıp Hammesi anık bogan bosa Hazreti Peygamberimizden cevap buldu. Sizler amel kılınlar. Allah'ını, topşırığını, fermanını, amrını beceriler. Allah'ım kimini kaysi oranga yazgan bosa, o şey yolunu unga asan yeter elbette. Deyip merhamet kıldılar. Bunu Hazreti El-Bukhari, Hazreti Muslim kiltir yaptılar. Rahimahumullahu aleyhim ağlar. Ming amallarını yaxshi qilishga harakat qilsin bandasi. Allohim muyassar etmasa uni qila olmaydi. Shundan ekan Hazrat janobimiz duo o'rgatganmishlar. Hazrat janobimiz bir amali solihni bir ishni boshlasalar ulamo ilmga ham shuni tavsiya qilgan, ishlab chiqarishga ham shuni tavsiya qilgan, ish boshlashga ham shuni tavsiya qilgan Hazrat janobimizning duolari. Allohumma Rabbi yessir ve la tuassir ve temmim bil hayri. Hazreti Peygamberimiz merhamet ettiler. Allah'ım müyesser etkin, asan etkin, kıyın etmegin, yaşlılık bilen tüketkin. Braderler Allah'ım asan etse asandır. Allah'ım kıyın etse unga bendesini küçük yetmeydi. Koleden kemeydi. O şöyle yaptı, küçüm var, kudretim var, imkaniyetim var, maliyev yahvalim yaşı, aklım yetedi, ne kemez. Allah'ı tebarek ve teala birgeni üçün, kalbimizge ilham kılgeni ve onu müyesser etgeni üçün. Vesselam, başka fikir yok. Yaxshi amal iborasi, solih amal iborasi Qur'oni Karimda 200 dan ortiq joyda kelgan. 200 dan ortiq joydan kelgan Qur'oni Karimda solih amallar qilish. Hadisi shariflarda esa juda ko'p o'rinlarda tilga olinadigan, olinganinin o'zi dinimizning bu narsaga qanchalik katta ahamiyat berganini ko'rsatadi. Qaysi hadisni o'qing, ichida amali solih degan bir jumla o'tadi albatta. Qaysi hadisni o'qing?
Salih əməllər, ayrımlar oylagan edik, fakat namaz, fakat roza, fakat zekat, fakat hac ve başka ibadetlerden ibaret emez. Əməli salih dese, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İllellezine amenu ve aminus salihati felehum ecrun gayru memnun. Allah'a iman keltirgenler ve ameli salih kılgenlerge yine tohtavsız berdevam sebepler yetecek ayeti. İtibar verin. Allah'a iman keltirip ameli salih kılgenler yine demek iman başka, ameli salih başka iken bu bir ikincisi. Muhterem azizler din degende fakat namazını özü düşünüp bu meydi. Din dese fakat namazını özünü düşünmeydi. Zakatını özünü düşünmeydi. Hacını kıpkaya kasam dinini becergen bolam. O özü Allah'ı da halde düşünülmeydi. Braderler ette ameli salih buluş gerek. Salih ameller ayrım. Odamlar o'ylaganlardek faqat namoz, roza, zakot, haj va boshqa ibodatlardangina iborat emas, balki ular juda ham ko'p bo'lib, Alloh taborak va taolo rasulini yaxshi ko'rish, Alloh va rasulini yaxshi ko'rish, qarindoshchilikni bog'lash, qo'shnilik haqqini ado etish, yetimlarga, kambag'allarga, hattoki jonzotlarga yaxshilik qilish va boshqa ko'plab yaxshi, xayrli, chiroyli, savobli va manfaatli amallarni ham o'z ichiga oladi. Bitta namoz bilan emas, bitta zakot bilan emas. To'g'ri bo'lish ota-onalarga, aka-ukalarga, qavm qarindoshlarga yaxshilik qilish, qo'ni-qo'shnichilik aloqalari. Alloh tabarak va taolo oyati karimasida oyatning ma'nosini o'qiyman, tarjimasini ma'nosini o'qiyman. Yüzlerinizni mashriq va mag'rib tomonlarga burishingiz. Ibodatni o'zingina ibodat qilishingizni o'zi to'la yaxshilik emas. Bu qibla haqida kelgan oyat edi. Allohi taborak va taolo aynan shu oyatda mana shu mazmunlarni tushuntiryapti. Ey mu'minlar, yuzlaringizni qiblaga qaratishingiz, aniq qilib qaratishingizni o'zi bu amali solih degani emas. Balki Allohga, oxirat kuniga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlarga iymon keltirgan, o'zi yaxshi ko'rgan molidan qarindoshlariga, yetimlarga, miskinlarga, yo'lovchilarga, tilanchilarga va qullarni ozod qilish yo'llarida beradigan namozni to'kis ado etib, zakotni to'lab yuradigan kishi va kelishilgan ahdlariga vafo qiluvchilar, shuningdek og'ir yengil kunlarda va jang paytlarda sabr qiluvchilar yaxshilik ahlidandirlar. Yaxshi ahldandirlar. Yaxshilik ahlidir. Aynan o'shalar iymonda sodiqdirlar. Aynan o'shalar taqvodordirlar. Ana kim taqvodor? Kim mu'min? Qaytadan o'qiyman. Yuzlaringizni mashriq va mag'rib tomonlarga burishingiz. Ibodat qilishingizni o'zi to'la yaxshilik emas. Buni o'zi to'la yaxshilik emas. Bu komil emas bu ibodat. Allohga, oxirat kuniga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlarga iymon keltirish birinchi navbatda. O'zi yaxshi ko'rgan molidan qarindoshlarga, yetim yesirlarga, miskinlarga, yo'lovchilarga, tilanchilarga va qullarni ozod qilishda yo'lida beradigan, namozni to'kis ado etib, zakotni to'lab yuradigan kishi va kelishgan ahdlarga vafo etuvchilar. Oldin ham aytgan edik, tupatchik odam, kap-katta odamlar joriya haqidagi gapni qo'zg'ashgan. Ha desa, ilgari joriyalar bo'lganmi? Bo'lgan, qullar bo'lgan.
Endi hozir ham Suriyadan, Iroqdan, undan bundan shunaqa urush bo'layotgan davlatlarni qizlarini, juvonlarini olib kelib, tajovuzkorona olib kelib, o'g'irlab sotyapti. Shuni olmoqchi bu badbaxtlar bilan. O'zini musulmon sanab yuribdi. Birodarlar, musulmonning o'zi, musulmonchilikning o'zi namozni o'zidan yoki zakotni o'zidan, hajni o'zidan iborat emas. Faqat shuni o'zini ifoda qiladigan odam xato qiladi. Namoz o'qisang bo'ldi, zakot bersang bo'ldi degan fikr xato gap bu. Alloh tabarak va taolo shuni oyatida aytadi. Nimalar qilish kerak qo'shimcha? Zakotni to'lab yuradigan kishi va kelishilgan ahdlarga vafo qiluvchilar. Mo'min odam ahd qildimi, vafo qiladi. Boshqa iloji yo'q. Shuningdek, og'ir yengil kunlarda va jang paytlarida sabr qiluvchilar yaxshilik ahlidandirlar. Birodarlar, mana 1 yil bo'ladi, 3 kuni, 4 kuni kam 1 yil bo'ladi. Pandemiya boshlanib qoldi-ku. O'sha Qur'onda kelgan, hadisda kelgan ishlar bo'ldi. Allohimning sinoatlari bo'ldi. Kim haqqoniy mu'min, kim yaxshi amal qiladi? Kim o'zi nog'aroq, munofiqroq, u hammas ko'rinib qoldi. To'g'ri, tibbiy maska taqdi-ku, haqiqiy maskasi yechilib ketdi odamlarni, kimligi ko'rinib qoldi. Shunaqa sinoatlarda, og'ir kunlarda kerak mu'minlar, musulmonlar. Yengil kunda, to'qchilik kunda, oson kunda hamma qahramon. Ko'rinib turibdiki, yaxshilikning turi ko'p. Ammo har birimizning ham amallarimiz, yaxshiliklarimiz Allohning huzurida maqbul bo'lyaptimi? Hop, namoz o'qiyapmiz, zakot beryapmiz, roza tutyapmiz, boshqa ishlarni qilyapmiz, o'zi qabul bo'lyaptimi bu? Mo'min musulmon kishining asosiy tashvishi mana shu bo'lish kerak. Musulmonni g'ami shu, o'z qabul bo'lyaptimi? Dinimizda amallar qabul bo'lishi uchun quyidagi shartlar topilishi kerak. Ana endi ulamoni eshiting. Nima shartlar bo'lish kerak ekan qabul bo'lishi uchun? Birinchisi, musulmon bo'lishi shart qabul bo'lishi uchun. Ya'ni Allohni yolg'iz deb bilib, Alloh va Rasulini ko'rsatmalariga itoat qilish kerak. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karimda marhamat etgan oyatni mazmunini o'qiyman. Ular Parvardigorlarining oyatlarini va u zot bilan muloqotda bo'lishni inkor etishib, butun ish amallarida behuda ketgan kimsalaridir. Ular Alloh taboraka va taoloni inkor etishib, ularni qilgan amallari behuda ketgan kimsalardir. Habata bo'lgan kimsalardir. Bas biz qiyomat kunida ular amallari uchun hech qanday vaznni qoyim qilmasmiz. Iymon keltirmagan bo'lsa, Alloh taborak va taologa, payg'ambariga, qiyomat kuniga iymoni bo'lmasa, qiyomatda uni qilgan ishi vaznga solinmas ekan. Vaznga solinar olmas ekan, chunki unga savob bo'lmas ekan. Bekor, habata deydi. O'chishi, ketishi. Ikkinchisi, demak birinchisi iymon keltirish shart, ikkinchi sharti amalni qabul bo'lish uchun. Amalni shariat qonun qoidalarga muvofiq holda bajarish. Masalan, namoz o'quvchi kishi namozi durust bo'lish uchun namozdagi farz kabi amallarni bajarishi va namozni buzadigan amallardan qilmasligi lozim. To'g'ri-da, namozni, masalan, namozni o'qish uchun tahorat kerak, pokiza kiyim kerak, toza joy kerak, namoz vaqti bo'lish kerak, qiblaga yuzlanish kerak, niyat qilish kerak, takbiri tahrima aytish kerak, qiroat qilish kerak, ruku qilish kerak. Mana shu narsalardan birortasini qoldirib ketsa namoz namoz emas. Xuddi shuningdek, amali solih qilayotganda ham iymon keltirish kerak ekan. Amalini mukammal qilish kerak ekan.
aks holda. Aks holda namozga nuqson yetadi va namoz va namoz shariat qonun qoidalariga muvofiq bo'lmaydi. Ana shu namoziga nuqson yetadi, demak u namozni namoz deb qaralmaydi. Bir qiziq narsa bor birodarlar, shuni qo'shib aytaylik. Masalan, ertalab bomdod. Bomdod 6 dan 5 daqiqa o'tganda yoki 6 da takbir aytayotgan bo'lsa, demak 5 dan 15 daqiqa, 5 dan 20 daqiqa aytayotgan o'tganda azon aytadi. 40 minut vaqtimiz bor. Masjidga keldik, 40 minut bor. 2 rakat sunnat o'qidik. 5 minut ketdi. Qancha qoldi? 35 minut qoldi. 35 minut vaqtim bor. Shu nafil namozlar o'qiyin, bekor o'tirganimdan. Deb namoz, nafil namoz o'qiy boshlasa namoz namoz hisoblanmaydi. Sabab azon bilan takbirni o'rtasida o'sha namozdan boshqa namoz yo'q. Sabab shetdi. Ya'ni shariatni ko'pi ham ozi ham shariat emasdir. Shariatni o'zi shariatdir. Bu ham shart ekan amalga. Birodarlar, amalimiz amal bo'lish uchun o'sha to'la bo'lish kerak ekan. Mana bitta narsani aytib o'tamiz. O'rni kelib qoldi. Birov kartoshka sotyapti. Sabzi sotyapti, poliz sotyapti. Meva cheva sotyapti-yu, kelgan xaridorni, kelgan xaridorni ko'nglini topish, o'sha xaridorni ushlab qolish maqsadida og'irroq qilib beradi. Masalan, men borib qolsam, qoraka, yana keyingi safar kartoshka olayotganingizda, savzo olayotganingizda meni oldimga kelavering deydi-yu, bir ikkita kartochka qo'shib yuboradi. Meni qiziqtirish uchun, reklama uchun. Shartini eshiting. O'sha meni qiziqtirish uchun qo'shayotgan kartochkani tarozining ustiga qo'yib bo'lmaydi. Agar tarozining ustiga mana sizga og'ir qilib berdim desa harom qiladi. Agar menga reklama qilib, meni xaridor sifatida ushlab qolmoqchi bo'lsang, birodar, o'sha 2ta 3ta dona kartoshkangni somkamga solib ber. Tarozini tepasiga qo'yma, birodar. Mumkin emas. Birov bilan ahdlashdingiz, palon pulga. Avval o'sha pulni berib oling. Masalan, 100 ming so'mga dastirmonni 100 ming so'mga dastirmonni kelishdik. Birinchi men 100 ming so'm pulni beraman. Ya saxovat peshalik qilmoqchi bo'lsam, agar o'zimni juda bunaqa haligi insonga bir xursand bo'lsin uchun agar 5-10 so'm qo'shib beradigan bo'lsam, birodarlar, 100 ming so'mini berib bo'lganimdan keyin hadiya sifatida boshqa pulni qo'shib beraman. 100 ming so'mga aralashtirib berishga haqim yo'q. Namozlar ham shunaqa. Amali solihlar ham shunaqa. Masalan, Allohning baytiga g'ish kerak bo'ldi. Ana betonkada mashinalarga ortib qo'yibdi 3000 ta g'ish, 4000 ta g'ish, 5000 ta g'ish. Keling, o'sha mashinadagi bir mashin g'ish 10 million so'm. G'ish kerak masjidga desak, bitta mashinasi 10 million so'm ekan desak, haligi odam kelib, mana qordomlar 10 million so'm bitta mashina g'ish olib kelib beringlar desa kibrga kiradi. O'zi borib olib kelib berish kerak. Shuni amali solih deydi. Hech bo'lmasa bitta g'ishchi ortib yuborish kerak mashinaga. Yoki bitta g'ishchi tushirib yuborish kerak. O'zi ham o'sha amalda qatnashish kerak. Esinglarda bo'lsa, Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjid qurallari o'zlari ham g'isht tashildilar, o'zlari ham xoda ko'taradilar. Nega unaqa? Payg'ambarimiz bir chetkaga o'tirib, bir duo qilib o'tirsalar bo'lmaydimi?
ameli salihte biraderler kişinin özü şahsan katlaşarken. Kurbanlık kılıyetken deyem şuna ki. Alo, kasap eke ha. Kurbanlık yaptı, benim namımdan bitti mal soyvarın. Benim namımdan bitti koyu soyvarın. Benim namımdan bitti tüye soyvarın dese kurbanlık kurbanlık boladı yu makruh boladı. Tepesine geliş gerek. Özü kolu bilen üşlep duruş gerek. Mesela. Demek ikincisi, birincisi iman keltirişi şart bolsa, amellerini kabul bolishni ikinci şartı, amellerini şeriat kanunu kaidelerge muvafık beceriş. Üçüncüsü, ihlas, ana eng muhimi. Yani amelini fakat yolg'iz Allah'ın razılığı uchun qilish ve undan dünyavi menfaatini ko'zlamaslik kerak. Ana mana shu joyi muhim. Shuningdek, qilayotgan ishlarini birovlar ko'rishi uchun yoki eshitishlari uchun yohud qilgan amalidan faxrlanish kabi bajariladigan ishlarini savobini yo'qqa chiqaradigan illatlardan saqlanishi zarur. Maqtanma, gapirma. Eslatma uni. Iloji bo'lsa amal, yaxshi amal bo'lgan bo'lsa unut uni. Gapirsangiz gap ketadi. Bir maqtanganday bo'ladi. Birov maqtasa savobi kamayadi. Xullas amali solihni, yaxshi amalni gapirishda yaxshilik yo'q. Ulamo aytadi, hakimlar aytadi, katta ustozlar aytadi. Bolam, ikkita narsani dunyoda bekiting. Nimani taqsir? Birinchisi avratingizni bekiting. Hop, ikkinchisi yaxshi amallaringizni berkiting derganida. Yaxshi amallaringni berkit, avratingni berkitgani kabi. Birovni avrati ochiq qoladimi? Odam uyaladi-ku. Yaxshi gap, yaxshi amallarni gapirishdan uyalish kerak ekan. Maqtanib o'tiribdi, hajga borganman deb. Talab qilyapti, hojaga deb yozdirasan deb. Alloh tabarak va taolo oyatida aytadi, oyatning mazmunini o'qiyman. Kimki dünya hayatı ve onun ziynetini istese, o kabilerge amelleri sevabını şu dünyada mükemmel verirmiz. Ve ular onda, yani o dünyada ziyan kılmaydılar. Ana oşelerge ahirette dozaktan başka narsa yoktur. Kılgen sevablik işleri habata, barbat, kılıp yürgen amelleri batıl bulur. Demek ameli sağlık kılıp riya etse, onu ihlossiz bajarsa, kişi ko'ziga bajarsa yoki dunyoviy g'arazlari maqsadlari bo'lsa, desa agar ichida shunaqa niyatlar bo'lsa. Odamlar meni palonchaka sahiy odam deb aytsin, yaxshi odam deb aytsin, yoki el ulus bu narsamni eshitsin desa, odamlar haqiqatda yaxshi odam deb aytar ekan. Haqiqatda Alloh taborak va taolo butun elga, yurtga ma'lum qilib qo'yar ekan. O'shani o'zi bilan bo'ldi ekan, oxiratda hech narsa yo'q ekan. Shu haqida xabar beradi. Endi bir masjidning qurilishida bir odamdan maslahat olamiz deb ba'zi gaplarni so'rash uchun savol bersa hech gapirmaydi haligi odam. Hojakajon, shuni shunaqa qurmoqchi edik, shunga bir maslahatlaringiz bering, mana qanaqa bo'ladi, gapirmang, gapirmang. Hojakajon, nechun gapirmaysiz? Voy qori, men u masjidni qilayotganda mashaqqat bilan qilganmiz, zo'rg'a qilganmiz. Hozir gapirib uni savobini ketqazib qo'yishdan qo'rqyapman, shuning uchun gapirmayapman deydi. Men uni zo'rg'a qilganman, qori. Ko'chadan pulni shupirib olmaganman, qiynalib topganman. Peshona terimga qiynalib topgan narsamga qilgan ishimiz u. Hozir sizga gapirsam kamayib ketadi savobi, balki yo'q bo'lib qoladi, shuning uchun o'tiribman deydi.
Bu ayeyi kerimede savablik emellerini ahiret için yemez. Şu dünyada abru ve şuhret artırış maksadı da kılıçı riyakar kişiler için agahlantırış var. Riya kılma mumun. Riyada yakşilik yok iken. Muhterem azler. Şu orunda biz ihlas ketkazı uçu. İhlasını ketkazı uçu sıfatlarını bilişliğimiz cüde muhum. Demek adamın ihlası nemeden ketedi. Birincisi. Riya. O amel ve ibadetlerini, bendelerini, alkışları ve maktavlarına erişiş için ularga korsatıp beceriştir. Riyanın mazmunu şu. Riya degeni korsatış degeni. İbadetini ya ki yakşı amellerini insaniyetke korsatmak için. İhlasını ketkiz edigenlerse riyaya gel. Hakkelamı mecidi de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويل بولسن نماز أقوى تلرجة Birodarlar. Mana shu oyatni shu joyiga kelganda mana shu so'zlarni aytayotganimizda Xudoning qudratida kuchim qolmaydi. Sabab hammamiz ham yoshlik davrimizdan namozga intilgan, o'zi qilib birovni ham targ'ib qilgan, odamlarga ham aytgan va hokazo. Lekin bu joyda namoz o'qiguvchiga davzoq bo'lsin deb turibdi-yu. Qaysilariga? O'zlari o'qiyotgan namozlardan bexabar o'qiguvchilarga. O'zi o'qiyapti namoz. Namozning mohiyatini bilmaydi, nimaligini. Bu birinchisi, ikkinchisi yuraun ular riyo qiladilar. Odamlarni kishi ko'ziga qiladilar. Bu ikkinchisi bu. Uchinchisi yamnaunal ma'un. Ular yordamni man etadilar. Yordamni man etadilar. Yetim, yesir, beva, bechora, g'arib, yo'llovchi shu narsalarga yordam berilsa bu odamni g'ash kelib turar ekan. Yuzimizga ham aytadi bu gapni. Zakot to'g'risida gapirilsa, domla deydi, men dangasaga beramanmi zakotni deydi. Yo siz bermaysiz uni, musulmon beradi uni, siz bermaysiz. Faqat musulmon beradi uni. Chunki musulmon uni dangasa deb hisoblamaydi. Muhtoj deb hisoblaydi. Shunaqa insonlar insoniyatga berayotgan yordamni man etar ekan. Men mana u ichida bir narsalar bor ekanda qildirmas ekan. O'shalarga davzoq bo'lsin degani ekan. Muhtaram azizlar, shu o'rinda biz ixlosni ketkazuvchi sifatlarni bilishligimiz juda muhimdir. Ulardan birinchisi riyodir. U amal ibodatlarini bandalarini olqishi va maqtovlarga erishish uchun ularga ko'rsatib bajarishdir. Oyai Karimaning mazmuni. Ey iymon keltirganlar, molini odamlar ko'rsin deb beradigan, odamlar ko'rsin qilayotgan berishimni. Odamlar bilsin deb beradigan, Allohga va oxirat kuniga ishonmaydigan kimsaga o'xshab bergan. Tavba qildim. Berishda ham berish bor ekanda. Allohga va oxiratga ishonmaydigan kimsani qilig'ini, yuz tuzilishini, gap so'zini, xatti-harakatini qilib bo'lmasa ekan. Qana qiladi, o'shani bilish kerak. Oxiratga ishonmaydigan odam. Hatto zakot berishda shunaqa ekanki, zakot berayotgan odam zakot beruvchiga zakotini iltimos qilib bersin degan.
Ko'nglini ko'tarib bersin. Mana senga mana yalanga yoq deb bermasin. Birodarlar, o'zi zakot berayotgan odam haqiqatda zakot oluvchiga yalinish kerak. U olmasa harom qiladi-ku. Topgan turmushi harom bo'lib qoladi, turish turmushi harom bo'lib qoladi. Shuning uchun iltimos qilish. Birodarlar, illo billoh Allohga va qiyomatga iymon keltirmagan odamlarni harakatini qilib bo'lmasakan. Ey iymon keltirganlar, molini odamlar ko'rsin deb beradigan, Allohga va oxirat kuniga ishonmaydigan kimsalarga o'xshab bergan sadaqalaringizni minnat va azor bilan yo'qqa chiqarma. Minnat degani eslatish degani. Azor degani til bilan, qo'l bilan, bir narsa bilan ta'sir etish. Salbiy ta'sir etishni azor deydi. Masalan, hatto ahling uzra qamchiningni ko'tarmagin deganlar. Ahling uzra qamchiningni ko'tarmagin. Xotin bola chaqani rizqiga, nasibasiga to'g'ri erkak kishi sabab. Shu erkakning qo'llariga Allohim xotinini, bolalarini rizqi nasibasini bergan bo'ladi. Shuning endi shuni nasibasini topib keladi bu erkak. Birodarlar, men topib kelyapman deb hatto bola chaqasini tepasida qamchisini o'ynatib bo'lmas ekan. O'zini bolasi, o'zini xotini. Mumkinmas ekan. Minnat o'p qolar ekan. Kitoblarda Al-Mannonu wan-Nammomu la yadkhulani janna. İkide odam cennetke kirmeydi, kirtilmeydi dediler. Bittesi minnet kigen, ikincisi adamlarını gapını taşıgen, birbirine taşıgen. İkide odam cennetke kirtilmeseken. Ey iman kiltirgeller, malına adamlar korsun deyip bir edigen, Allah'a ve ahiret künüge işenmeydigen, kimselerge okşap birgen, sadakalaringizni minnat va azor bilan yo'qqa chiqarmang. U riyokor ustini tuproq qoplagan silliq qoyaga o'xshaydi. Ustiga jala yoqqanda tuproq yuvilib, sib silliq toshni o'zi qolaveradi. Voy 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 voy. Buni otini tamsil deydi, o'xshatish. Hop, balog'atda tashbih deydi. Birodarlar, Qur'onning tashbihi aniq tashbih. Xudoy tabarak va taolo aytadiki, unaqa kimsalar riyokor, minnatchi odamlar xuddi ustini chang, g'ubor qoplagan toshga o'xshatadi. Yomg'irlar yoqqandan keyin u changlar, g'uborlar ketib, toshni quruq o'zi qoladi. Birodarlar, riyo qilganligi minnat qilganligi, azor berganligi sababligin uni quruq qilgani qolar ekan, uni savobi qolmas ekan. O'sha ishni qildi bo'lib qolar ekan. Savobi yo'q. Na'uzan billahi min zalik. Ular topgan va sarflagan boyliklaridan hech narsaga ega bo'la olmaydilar. Na'uzan billahi. Topganidan ma'no yo'q. Sarflagandan ham ma'no yo'q. Zotan Alloh taborak va taolo kofirlar qavmini hidoyatga yo'llamagay. Alloh taborak va taolo kufr keltirgan bag'ri toshlarni hidoyatga yo'llamasakan. Demak, savoblik ishlarni riyokorlik va odamlar ichida obro' orttirish niyati bilan bajarilsa, u Allohning nazdida qabul qilinmaydi. Balki uning savobini ketkazib qo'yish ham muqarrardir. Riyoni ulkan gunohligi haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday deganlar. Hadisning ma'nosini o'qiyman. Men sizlarda sodir bo'lib qolishdan qo'rqadigan narsalarimning eng yomoni kichik shirkdir. Boshqa hadislarda
Men ummatimning oyga, quyoshga yoxud olovga sig'inishidan qo'rqmayman. Men ummatimning riyo qilishidan qo'rqaman degan mazmunda hadislari ham bor ekan. Birodarlar, bu ummat siz biz mo'min musulmon xushyor bo'laylik ekan, ehtiyotkorlik qilaylik ekan, qilayotgan amallarimiz bir deganda habata bo'lmasin ekan. Uni habata qiladigan riyo ekan. Kishi ko'ziga amal qilish mana shu yomon ish ekan. Demak, ushbu hadisi sharifdan ma'lum bo'lyaptiki, shirk ikki xil bo'ladi. Katta shirk va kichik shirk. Katta shirk hammamizga ma'lum, ammo kichik shirk esa amallarni Allohning rizosi uchun qilmay, balki odamlarga ko'rsatish, ular o'rtasida obro topish yoki odamlardan ajralib qolishdan qo'rqib qilishning riyo, ya'ni kichik shirk hisoblanar ekan. Birodarlar, riyoni ham kichik shirkka hisoblagan. Xo'p. Kichik shirkki hisobida yana shuni qatorida birodarlar, riyodan tashqari yana bir qancha amallar bor. Bittasi tam'o. Tam'o, tam'o degani mana rizqini birovdan kutish degani. Buni ham shirkka hisoblagan. Muhtaram azizlar, riyo kichkina shirkka hisoblanar ekan. Mazhab boshimiz imomi Abu Hanifa rahmatullohi alayhi shundoq degandilar. Riyo solih amalga aralassa uning ajrini yo'qqa chiqaradi. Kishi o'zidan faxrlanish ham riyo kabidir. O'zidan faxrlanish buni atamasini otini ujub deydi. Ujub. Odam o'ziga o'zi qoyil qolaveradi. Deb oynalarga qarab nega unaqa ekanman? Men nega bunaqaman? Birodarlar, shu gaplarni sizni oldingizda chiqib gapiraman deb o'yladim. Oxiri shu fikrda qoldim. Ujub, odam o'ziga o'zi besh ketishi, o'zini o'zi yaxshi ko'rishi, o'zini amalini to'g'ri deb hisoblashi. Bir. Ikkinchisi riyo. Shunaqa badbaxt narsalar ekanki, birodarlar, buni gapirishni o'zi dahshatlik. Oz gapiryapman, lekin dahshatlik bu narsa. Odamni ichida o'zi shunaqa savol tug'iladi. Ish qilib o'zim riyokor emasmanmi? Bu shunaqa narsa. Ujub. Muhtaram azizlar, ulamo aytadi. Iblis alayhi lana tavqi lanat bo'yniga tushishdan ilgari u farishtalarga dars bergan ekan. Nima? Bitta endi shu odamga sajda qilgin debdi Robbimiz. U sajda qilmagani uchun bitta shu ishga iblis bo'ldimi? Ketida yozadi ulamo aytadi. Shayton iblis odamga sajda qil deganda sajda qilmaganini bitta sababi bor edi. Sajda qilmagani gunoh. Aba a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sajda etkin odamga desa aba yuz burdi. Wastakbara kibrlik qildi. Wa kana minal kafirin. Va alal oqibatida kofirlardan bo'ldi. Aba wastakbara yuz burdi, kibrlik qildi deganda bitta sabab bor ekan. Shayton o'ziga o'zi qoyil qolgan ekan. Sabab shu yerda ekan. Aytgan ekanki, men olovdan yaralganman. Buchi bu. Ulloydan, balchiqdan yaralgan. O'zi bilan Hazrat Odam alayhissalomni taqqoslab ko'ryapti. Odamni o'ziga besh ketishi qolgan odamlarni past sanashlik ekan. Birodar, o'zingga o'zing besh ketib, o'zingga o'zing taajjubda qolib, qoyil qolish boshqa insonlarni odam o'ziga taqqoslash mana shundan ehtiyot bo'laylik ekan. Mojinasini oldiga kelib, chorada qo'l uzatib turibdi.
O kişim de başarıya karab, işlesen bu meydan mı? İşlese bu işliğini özeyen bilirdi. Brother, o zizge onu takaslama. Kitapta etken ki, Allah'ım, şunu halatıge sürmegenin için şükürdü birgin degen. Şunu orada babamegenimge şükür. Bu işin mümkün müdür? Bu işin mümkün müdür? 100%'dir. Huday tabarık ve teala seni buna hakik koyuptu. Ana ucub nema. İkincisi, amalını adamlar eşitişi için beceriş. O hem riya kebap olup, onday amel için sevap verilmeydi. Belki kıyamette azap götüçar buladı. Hadisinin mazmunu. Kim adamlar eşitiriş için amel kılsa Allah onu eşitiredi. Kim ki koz koz kılsa Allah onu koz koz kıladı. Lekin ahirette eşitirse kalmaydı. Muhterem azizler. Cüdeyen bir dolzer, cüdeyen nazik, cüdeyen kireylik mevzu idi. Lekin min afsus vaktimiz çekerlerken teşkardeyem en çok adamı ötürüptü. Şunun için muhterem azizler. Bu mevzuga yana kaytacak mıyız? Allah'ım bizi riyadan asragin. Allah'ım bizi sum'a'dan adamlar eşit üçün kılınadigan amellerden asragin. Kigen yaşlılıklarımızı minnet koyuştan asragin. Özümüzge özümüz kayıl kapkalıştan asragin. Bunda konuk amelini hiç hem bizge korsatmagin. Ahlimizge korsatmagin. Mumun musulmanını Allah'ım bunda amellerden yirakkigin. Yaşlılarga yakınlaştırgin. Amel-i salihlerini Allah'ım nasip etkin, onu bizden kabul eylegin. Yine inşallah bu mavzularga kaytacak mısın?